O'tgan yili katta yo'l oluvdim, bu yil yana olamanmi? Yo'q. Keyingi yil yana olamanmi? Yo'q, unaqa emas. Kato'lni har yili almashtirmasligingiz uchun avvalambor sifatli и servis xizmati bor mahsulot olishingizni maslahat beramiz hamma mijozlarimizga. Ya'ni ko'pchilik aytishi mumkin, котёл ni listdan bo'lsa erib ketmaydi. Erib ketadi. Shuning uchun iloji boricha hech bo'lmasa 40-50% yonish kabinasi cho'yanligidan olishingizni maslahat beraman. Mana shunda baquvvatli darajasi oshib ketadi. Cho'yanlimi hozirmi? Albatta, Vaqt bu aka. Cho'yanli. Cho'yanli. Albatta. Keyin miyalarini ham xitoy miya emas, ya'ni mana bunaqa miyalar emas, o'zimizni mahalliy mahsulot, ya'ni bitta detali kuyib qolsa almashtirishni imkoniyati bor miya olishsa, misol uchun boshqaruv paneli deylik, boshqaruv qismini olishsa, misol bu detal kuyib qolsa, buni almashtirishni imkoniyati bor, lekin bunaqa panel kuyib qolsa, buni butun boshli Butun boshlisini. o'zi almashadi. Nechi pul maqtayotgan котёл ingiz, aka? Maqsadgan котёл larimizni, hop, telefon qilishsa, har xil narxi bor, tushuntirib o'tamiz. Pozitsiyalari bor. Albatta. Wi-Fi'da ham ishlaydi. Albatta. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Videoga albatta bitta layk bosib qo'ying, hoji aka.